Какой срок? Срок i o'tmagan, ey. Какой район? Откуда вы? Nima deyapti? Qayerdan bilaman? A, mikrorayon. Какой микрорайон? Почему по-русски объяснить не можешь? O'zbekcha gapiring, iltimos, tushunmayapmiz. Bo'pti, xotin, yaxshi tug'ib ol. O'l rus tilini bilmay, sharmanda. Shu bolam tug'ilsin, rus bog'chaga beraman. Rus tili bilan ingliz tilini чётко o'rganadi. Nevaram qani? Toza odam sog'inib ketdi. Juda shirin bola bo'lgan. Bog'chada edi, hozir kelib qoladi. Yana keldi. О, какие люди в Голливуде, бабуль! А, как дела, бабуль? Как настроение, как давление? Все хорошо? Лападай. А, это шутка, бабуль. Воу, what's up? Это кто, красавица? What is your name? So'kmayaptimi buningiz? Where are you from? Nima deyapti buning? Buni rus bog'chaga berganman. Til o'rganyapti, onajon. Oh my God! Вообще не знаешь по-русски английский, а? O'g'lim, kechagi she'ringni ayt, стихотворение вчерашний. Go, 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 shawty. Eşebette, vilagdani, eşebet, avila vila gila. Ey, o'chiray, sharmanda. Shunga o'zimizni o'zbek tilini o'rgatsalaring bo'lmasmidi? Bo'pti, katta yigit bo'lsin, amin. Что говорит он? Baby, bu mani onam, my mother. А это ваша мам? Rahmat aytgin, спасибо скажи. А тогда thank you, твою мать. O'ldi sharmanda. Tirziqala. Summon, I'm a demon, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman.